Assalomu alaykum. 2022 yilda hunarmandchilik yo'nalishida rejalashtirilgan xalqaro festivallar, ko'rgazma va tadbirlarga tayyorgarlik haqidagi ma'lumotni taqdim etamiz. 2022 yil 10-15 sentyabr kunlari Qo'qon shahrida 2-chi xalqaro hunarmandchilik festivali o'tkaziladi. Festivalga iqtidorli hunarmandlar va iste'dodli yoshlarni jalb qilish maqsadida "Men Qo'qonga boraman" shiori ostida 2 bosqichdan iborat ko'rgazma va ko'rik tanlovlari tashkil etiladi. 1-chi bosqich tumanlar, shaharlar bo'yicha 2022 yil aprel oyida, 2-chi bosqich Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahri bo'yicha 2022 yilning iyun oyida tashkil etiladi. Festival doirasida ilmiy amaliy konferensiya o'tkaziladi. 2022 yildan boshlab har 2 yilda bir marta sentyabr oyida xalqaro kulolchilik forumi va kulolchilik mahsulotlari ko'rgazma savdosi o'tkaziladi. Dastlabki forum va uning doirasida ilmiy amaliy konferensiya 2022 yil sentyabr oyida Farg'ona viloyatining Rishton tumanida 2-chi xalqaro hunarmandchilik festivali o'tkaziladigan kunlari tashkil etiladi. 2022 yil 1 martgacha forum rasmiy veb-sayti ishga tushiriladi. Jumladan unda hunarmandchilik mahsulotlari va istalik boshqa istalik sovg'alari sotuvi tashkil etiladi. Rishton tumanida bo'lib o'tadigan xalqaro kulolchilik forum va kulolchilik mahsulotlari ko'rgazma savdosi logotipi uchun tanlov e'lon qilindi. Tanlovda professional reklama kompaniyalari agentliklari bilan bir qatorda jismoniy shaxslar ham ishtirok etishi mumkin. Eng yaxshi deb topilgan 3 variant festivalning tashkiliy qo'mitasiga taqdim etiladi. 1 martgacha, joriy yilning 1 martgacha, demak, variantlar qabul qilinadi. Tanlov shartlari bilan hunarmand uyushmasining veb-sayti orqali tanishib chiqishingiz mumkin. Davlatimiz rahbarining 2021 yil 29 apreldagi xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivalini o'tkazish to'g'risidagi qaroriga asosan 2022 yildan boshlab har 2 yilda may oyida Buxoro shahrida xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivali hamda uning doirasida ilmiy amaliy konferensiya, ko'rik tanlov, taqdimot va ko'rgazmalar, teatrlashtirilgan konsert tomosha dasturlari, madaniy ma'rifiy va targ'ibot tashviqot tadbirlari o'tkaziladi. Hunarmand uyushmasi, O'zbek sargar sanoati uyushmasi, Savdo sanoat palatasi, Badiiy akademiya, Turizm va sport vazirligi, Buxoro viloyat hokimligi vakillaridan iborat hakamlar hay'ati tuzilib, festival logotipi uchun ijodiy tanlov e'lon qilindi. Ijodiy tanlovda 58 ta logotip loyihalari taqdim etildi. Hakamlar hay'ati tomonidan 8 ta logotiplar loyihasi tanlandi va bugungi kunda tashkiliy qo'mitaga taqdim etilgan. Shuningdek, festivalning veb-sayti yaratildi. Zar festival .uz veb-sayti orqali, demak, zardo'zlik va zargarlik festivali haqidagi to'liq ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Bugungi kunda xorijiy mamlakatlarda faoliyat olib borayotgan hunarmandlarimiz ushbu sayt orqali onlayn ariza topshirishni boshlaganlar. Shuningdek, bu yo'nalishda Tashqi ishlar vazirligi bilan ish olib borilmoqda. Festivalda ishtirok etadigan mahalliy ishtirokchi hunarmandlarning ro'yxati va yig'ma jildlari ham shakllantirildi. Shu bilan birgalikda hunarmandchilikka oid kitob albom ustida ish olib borilmoqda. Shuningdek, Toshkent shahrida mana shu ko'rgazma festival doirasida xorijiy mamlakatlarning zargarlik tarmog'i vakillari, xorijiy investorlar, ekspertlar va mutaxassislarni jalb etgan holda zargarlik sanoatining zamonaviy asbob-uskunalari, texnologiyalar va buyumlarining yillik xalqaro ko'rgazma savdosi o'tkaziladi. Mana shu kunlarda Buxoro shahrida Ipak va ziravorlar an'anaviy xalqaro festivali ham o'tkaziladi. Davlatimiz rahbarining 2021 yil 30-dekabr hunarmandchilik faoliyatini qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan 2022 yildan boshlab O'zExpo markaz pavilyonlarida xalqaro hunarmandchilik mahsulotlari va texnologiyalari yarmarkasi tashkil etiladi. Shuningdek, Toshkent shahrining Yunusobod tumanidagi Sayilgoh ko'chasida Toshkent suvenirlari ko'rgazma yarmarkasi ham bo'lib o'tadi. Yosh hunarmandlar o'rtasida o'zaro tajriba almashish va sog'lom raqobatni yo'lga qo'yish maqsadida Yosh hunarmandlar festivali o'tkaziladi. Bunda mazkur festivalning tuman va shahar hamda viloyat bosqichlarida saralangan yosh hunarmandlar ishtirokida respublika bosqichi Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida yuksak darajada o'tkazish ko'zda tutilgan. 2022 yilning fevral oyida Respublika hunarmand uyushmasi tomonidan Hikmatlar olami 2-xalqaro xattotlik festivali o'tkaziladi. E'tiboringiz uchun rahmat.